Do'stlarimiz ham bor. O'shamash 10 kunda men hayotimdan olibman. Hamma Damas minyapti, men piyoda qolibman. O'shamash 10 kunda men hayotimdan olibman. Hamma Damas minyapti, men piyoda qolibman. Boshim qotib o'tirsam, do'stim keldi yonimga. Uning qiziq taklifi oro kirdi jonimga. Biring ikki bo'lmaydi g'isht qo'yib nasiyaga. Oshna, menga sherik bo'l, ketamiz Rossiyaga. Kelib Nexia olamiz, baland uylar solamiz. Kelib Nexia olamiz, ey, baland uylar solamiz. Bittadan molni sotib, samolyotga o'tirdik. Go'yoki afsonaviy pul yurtiga ketardik. Bittadan molni sotib, samolyotga o'tirdik. Go'yoki afsonaviy pul yurtiga ketardik. Yetib bordik, tavakkal, ana hayot boshlandi. Eshak kabi ishladik, ko'zlarimiz yoshlandi. Hayolimda onamning ketma degan zorlari belgacha ko'mib ketdi arang burkli qorlari. Kelib Nexia olamiz, baland uylar solamiz. Kelib Nexia olamiz, ey, baland uylar solamiz. Tinim bilmay ishlardik, bir kun ochmiz, bir kun to'q. O'tib ketdi 6 oy, tavba, puldan darak yo'q. Tinim bilmay ishlardik, bir kun ochmiz, bir kun to'q. O'tib ketdi 7 oy, tavba, puldan darak yo'q. Men do'stimga zorlandim: "Yur, vatanga ketamiz, birovga ishlagandan borib sabzi ekamiz." Arang chiqdi poyezdga, poyezd juda tor ekan. Biz o'tirgan kupeda qozonlar bor ekan. Bor pulimiz 100 rubl, ular shunga zor ekan. Bor pulimiz 100 rubl, ular shunga zor ekan. Kelib Toshkent shahridan Nexia'ga o'tirdik. Yo'l kirani uyimizdan olib berishga ko'ndirdik. Kelib Toshkent shahridan